barchangizga assalomu alaykum sizlar bilan usta shohruhbek siz andijon tunukafon kanalini tomosha qilmoqdasiz eslatib o'tamiz azizlar biz vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz sizning uyingizga har xil turda har xil fasonda tnukafondan pataloglar qilib beramiz biz bilan bog'lanish uchun ekranlarda turgan nomerga telefon qilishingiz mumkin agar siz musofir yurtda bo'lsangiz telegram yoki whatsapp orqali ham bog'lansangiz bo'ladi mana shu ekranlarda turgan nomerda telegram ham whatsapp ham bor agar kanalimizda yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'ling hamda like tugmachasini bosib qo'ying qadrli obunachilar biz bugun sizlar uchun tunukafondan qilingan har xil turdagi har xil fasondagi judayam ajoyib ko'rinishda pataloklarni albomini tayyorladik marhamat tomosha qiling men esa sizlar tomosha qilib bo'lguningizga qadar siz azizlar tomonidan bizga kelayotgan bir nechta savollarga javob berib o'tmoqchiman ya'ni hozirda ikki ming yigirma ikkinchi yil yanvar oyida dtunukafonni narxi necha pul bo'lyapti biz andijon viloyati asaka shahridanmiz hozirda andijon viloyatida tunuka fondi narxi hamma rasxodi ichida yaxshilab e'tibor beringlar do'stlar hamma rasxodi ichida bir yuz o'n besh ming so'mdan bir yuz o'ttiz ming bir yuz o'ttiz besh ming so'mgacha qilib berilmoqda rasxodni ichiga kiradi reykasi tayyor tunukani bukilgan holati самaрез shuruplari rangli сaмarez черный самарез vaholanki ishlatiladigan полностью samмaрезi agar kley ishlatiladigan joylari bo'lsa kley ichida e, va to'rtga ikki sasna reykasi ichida oyog'imiz tagiga qo'yib ishlatadigan ustalarni oyog'ini tagiga qo'yib ishlatadigan lesalari ham ichida bo'ladi lesani olib borib olib kelish yo'l kira xizmati ham tunuka fondi yetkazib berish xizmati ham vaholanki ustanovka qilish ya'ni tunukafonni o'rnatib berish xizmati ham shu summani ichiga kiradi ya'ni bir <laughs> yuz o'n besh ming so'mdan bir <laughs> yuz o'ttiz ming so'mgacha deyilayotgan summani ichiga kiradi shu расходlari xullas kalom sizlardan faqat bir mahal abed bo'ladi qolgan hamma расходi ichida agar <laughs> siz tunukafon darvozaxonaga tunukafon qilsangiz yoki shapka kazirog ham deyishadi o'sturma ham deyishadi shu shapkalarga tunukafonga lampochka o'rnatmoqchi bo'lsangiz lampochkani o'rnatib berish usta tomonidan bekorga amalga oshiriladi faqat lampochkani uy egasi ya'ni siz o'zingiz olib berasiz kabellarini darvozaxonalarinikini ulab ketiladi shapkalarinikini esa mantur ulab ketadi shapkalarni faqat lampochkasini qo'yib beramiz do'stlar shu joyga ham e'tibor berib qo'yinglar ho'p bizga juda ko'p savollar keladi tunukafon har bitta qilinayotgan obyektni aniq summasini aytib o'ting nechi pulga bityapti nechi kvadrat chiqyapti degan savollar keladi to'g'risi aziz do'stlar men videoga olayotganimda oson bo'lmaydi har bitta videoga olib videoda chiqarish oson bo'lmaydi buni ham um, o'ziga yarasha mashaqqati bor videoni sakkiz minutlik video bo'lsa boshidan oxirigacha gapirib o'tish bu oson emas do'stlar ho'p o'sha paytda meni esimdan chiqib qoladi to'g'risi har bitta obyekti necha pulga bityapti va necha kvadrat chiqyapti shuni aytib o'tish esimdan chiqib qoladi do'stlar biz mana shu narxni ya'ni bir yuz o'n besh mingdan bir yuz o'ttiz ming so'mga qo'yilgan narxni farqini aytib o'tmoqchiman sizlarga azizlar bir yuz o'n besh ming so'mlik material arzonroq materialda bo'ladi bir yuz o'ttiz ming so'm deyilayotgan material qimmatrog'ida bo'ladi yupqa qalinligi sifatiga qarab narx o'zgaradi do'stlar bir yuz o'n besh ming so'mligi nol uch qalinlikdagi tunukada bo'ladi oddiy tunukada bir yuz o'ttiz besh ming so'mligi nol o'ttiz besh qalinlikdagi master tunukada bo'ladi do'stlar bu o'ttiz besh deyilayotgan tunukamizni o'lchaganingizda o'ttiz yetti chiqadi ya'ni tunuka o'lchaydigan dastgoh bor shu shu dastgohga o'lchasangiz uzr <laughs> azizlar o'ttiz yetti chiqadi ho'p tunukafonni kvadrati joydi kvadratdan nima uchun ko'payib ketadi degan savollarga javob berib o'tsam tunukafoni bukilishi qayrilishi aksessuarlari bor do'stlar shular e, ham yoyilgan holatda hisoblanadi sizning uyingiz darvozaxonangiz 4 metrga 5 metr bo'lsa 20 kvadrat degani bu fonda siz tanlagan fasonga qarab hop <coughs> <gobb>, o'ttiz uch kvadratdan yoki o'ttiz besh kvadratdan qirq besh ellik kvadratgacha chiqishi mumkin bu ham siz tanlagan fasonga qarab hisoblanadi do'stlar uzr <coughs> <gobb>, do'stlar ozgina shamollab qolgan edim shu sababli ozgina yo'tali kelyapti aybga ke buyurmaysizlar hop e, mana ko'rib turganinglardek juda yam chiroyli ko'rinishda e, bo'lgan rasmlarni yig'dim do'stlar sizlar uchun menimcha bu foydali bo'ladi bemalol o'zinlarga yoqqan rasmlarni telefoninglarga skrinshot qilib olsanglar bo'ladi xudo xohlasa bu uchinchi qism bo'ladi tunkafon ikki ming yigirma ikkinchi yilgi uchinchi qismi bo'ladi ikki ming yigirma birinchi yildagi ikkita qismini joylagandik endi xudo xohlasa <coughs> yana rasmlar yig'ib xudo xohlasa kanalimizga har haftada yoki ikki haftada bir marta joylab boramiz rasmlarni do'stlar o'zinglarga bemalol rasmlarni tomosha qilib telefoninglarga skrinshot qilib olsanglar bo'ladi agar siz boshqa viloyatdan bo'lsangiz ya'ni voha tomondan bo'lsangiz rasmlarni skachat qilib o'zingizga o'zingizni ustangizga ham ko'rsatsangiz bo'ladi <coughs> Yine, bir bir <coughs> qoyan, səbəbli, yana bir bor uzr so'rayman do'stlar yo'taldi qaytarib bo'lmayapti hozir уже kunlar sovib qolgan ancha sovuq shu sababli ozgina yo'tal kelyapti videoni boshidan oxirigacha gapirib o'tish oson bo'lmadi do'stlar ho'p rasmimiz ham menimcha tugab bormoqda azizlar hozirgi mana shu ko'rib turgan ishingiz xonabod shahrida qilingan undan keyin hozir fasad ishlarimiz keladi ho'p mana fasad ishlarimiz devorga ham devorga ham tunukafondan devorga ham tunukafondan ishlasangiz bo'ladi ya'ni faсадga ham tunukafon qilsangiz bo'ladi azizlar bu ishimiz esa farg'ona besharg'ida qilingan ish darvozaxonalari ham bo'lgan mana ko'rishingiz mumkin judayam chiroyli va ajoyib ko'rinishda bo'lgan bu ishimizni ham videolari bor kanalimizda bemalol o'tib videolarni birma bir tomosha qilib chiqsangiz bo'ladi azizlar bu ishimiz esa andijon shahari biznes sentr orqasidagi mahallada qilingan tashqari shapka ichkari shapkalari полнысть o'zimiz qilgan ishlar hamda telegram kanallar orqali olingan ishlarni sizlarga havola etmoqdamiz iloji boricha har xil fasonda qilingan ishlarni jamlanmasini yig'dik do'stlar shuning uchun mehnatimizni qadrlanglar va layk like bosishni unutmanglar